assalomu alaykum well, hurmatli tinglovchilar hurmatli talabalar bugun biz sizlar bilan biologiyani o'qitish metodikasi fanidan men agrolomiya texnologiya fakulteti biologiya kafedrasi o'qituvchisi xojiyeva mariyam summadovna biologiyani o'qitishda interfaol metodlardan foydalanish mavzusini ko'rib chiqamiz o'qitishda yani, interfaol metodlardan foydalanish ushbu fanimizni o'qitishda reproduktiv metodlar bilan bir qatorda interfaol metodlardan ham foydalanish samaradorlikni kafolatlash barobarida talabalarning shaxs sifatida rivojlanishini ta'minlaydi ya'ni interfaol metodlar yordamida biologiyani o'qitish juda judayam katta samaralar yani, samaradorlikni oshiradi talabalarni o'qitishda mana shu metodlardan foydalanilsa agar Ə, katta ehtimol bilan talabalar o'tilgan mavzuni yaxshi o'zlashtirib olishadi demak keyingi slaydimiz biologiyani o'qitishda qanday qilib qanday turdagi interfaol metodlarni qo'llash mumkin biologiyani o'qitishda interfaol metodlarni qo'llashning asosiy mohiyati mashg'ulot davomida barcha talabalar o'quv bilish jarayonining faol ishtirokchisiga aylanadi ular muhokama etayotgan muammolar voqea hodisalarni rivojini tushunadi muammoli vaziyatlarni anglab ularni hal etish yo'llarini qidirishadi va eng maqbul variantni tavsiya etishadi biologiyani o'qitishda interfaol metodlarni qo'llashning quyidagi xususiyatlari mavjud bo'lib hisoblanadi ta'lim tarbiya jarayonining barcha bosqichlarida insonning muhim hayotiy ehtiyoji bo'lgan muloqot qo'llaniladi ya'ni talabalar passiv tinglovchi maqomidan ya'ni shunchaki o'tirib tinglash maqomidan faol fikrlovchi shaxsga aylanishadi ya'ni o'zlari ham o'sha darsda qatnashib o'zlari fikrlarini bildirib aytilayotgan mavzuga nisbatan qanday fikr yuri yuritayotganlarini aytib bemalol aktiv ishtirokchi sifatida ishtirok etishadi keyingi xususiyat talabalarga avvalgi kurslarda o'zlashtirilgan bilim bilim ko'nikma malakalarni va iqtidorini namoyon etishga teng imkoniyatlar yaratiladi talabalarning kichik guruhlarda hamkorlikda ishlashida ijtimoiy psixologik jihatdan qulay muhit yaratilib muloqotda bosqichma bosqich va samarali ishtirok etishga tayyorlanadi ya'ni talabalar kichik guruhlarga bo'linadi va o'sha guruhlardalar ular uchun qulay bo'lgan sharoit e, yaratilib bosqichma bosqich e, samarali ishtirok etishga e, imkoniyat beriladi talabalar muloqotda faol ishtirok etishlari uchun faqat eshitishlari yetarli emas balki eshitganlarini fikir tahlil e, qilib fikr yuritib fikrlarning asosli va tushunarli bo'lishiga erishish lozimligini e, anglab yetadilar biologiyani o'qishda foydalanaladigan faol metodlar guruhiga o'qitishning muammoli izlanish metodlari mantiqiy metodlar mustaqil ishlash metodlari talabalar faoliyatini rag'batlantirish va asoslash metodlari nazorat va o'z o'zini nazorat qilish metodlari kiradi muammoli o'qituvchi yangi mavzusini o'rganish jarayonida muammoli vaziyatlarni yaratadi talabalar bilan hamkorlikda hikoya jarayonida muammoli va savollarga javob topishga farazlarini hosil qilish va dalillashga imkon yaratadi talabalarning javoblari asosida muammolar hal etiladi aqliy hujum esa quyidagi bosqich asosida tashkil etiladi aqliy hujumda o'zlashtirish darajasi va psixologik jihatdan bir biriga yaqin bo'lgan talabalardan teng sonli kichik guruhlar shakllantiriladi kichik guruhlarga muammoli savollardan iborat bo'lgan o'quv topshiriqlarini tarqatish va ularni topshiriqning didaktik maqsadi bilan tanishtiriladi demak talabalarning bilish faoliyatini o'quv muammolarini hal etishga yo'naltiriladi talabalarning muammoli vaziyatlarni hal etishi uchun e, axborotlarni ah, tinglanadi kichik guruhlar o'rtasida o'quv bahsi va munozara o'tkaziladi umumiy xulosa yasaladi ya'ni talabalar o'zlari e, uchun olgan ya'ni o'zlari öz, e, tushunib yetgan e, savollarni o'zlari tushunib yetgan masalalarni xulosa yasaladi hamma qaysi har bir talaba qanday fikr olganini qanday xulosa yasagani haqida so'rovnoma o'tkaziladi o'quv mashg'ulotlarini aqliy hujum shaklida tashkil etilishi talabalar avval o'zlashtirgan bilimlarni yangi vaziyatlarni qo'llab bilimlarni kengaytirishadi mustahkamlashadi aqliy faoliyat usullarini egallashga zamin tayyorlashadi bu metodlar muammoli vaziyatlarni yaratish muammoli savollardan ranjerini tuzish muammoli topshiriqlar tuzish va tajribalar o'tkazish muammoli vaziyatlarni hal etish yuzasidan o'quv farazlarini hosil qiladi o'quv farazlarini isbotlash obyektlarni bir biri bilan taqqoslash mantiqiy jihatdan mulohaza yuritish o'quv tadqiqot tajribalarini o'tkazish o'quv xulosalari va umumlashmalarni ta'riflash uslublarini o'z ichiga qamrab oladi demak biologiyani o'qitishda o'qishga bo'lgan qiziqishni orttirish didaktik o'yin o'quv munozaralari talabalarning tahsil olishidagi burch va mas'uliyatni shakllantirish metodlari mavjud bo'lib ular quyidagilardan iborat o'qishga bo'lgan qiziqishni orttirish metodlari talabalarda ijobiy histiyodni vujudga keltirish ma'ruza amaliy va seminar mashg'ulotlarida qiziqarli analogiyalardan foydalanish talabalarda taajjublanish effekti bilish quvonchini vujudga keltirish talabalarni rag'batlantirish va tanbeh berish kabilarni o'z ichiga oladi ma'ruza va amaliy seminar mashg'ulotlarida didaktik o'yin metodidan foydalanish mavzu mazmunidan kelib chiqqan holda o'yin syujetini tanlash o'yin vaziyatlarini vujuga keltirish o'quv bilishga oid o'yinlarni tanlash talabalarning faol ishtirokini ta'minlash faol ishtirok etgan talabalarni rag'batlantirish kerak bo'ladi demak mavzu mazmunidan kelib chiqqan holda ma'ruza amaliy va seminar mashg'ulotlarida o'quv munozaralari va bahslarni keltirib chiqaradigan vaziyatni yaratish ilmiy bahslarni yuzaga keltirish va talabalarni muvaffaqiyatlarga yo'llash talabalar fikrini bayon qilish ular javobidagi xatolarni to'g'rirlash faol ishtirok etish talabalarni uh, rag'batlantirish kerak bo'lib hisoblanadi demak biologiyani o'qitishda nazorat va o'z o'zini nazorat metodlari ta'lim jarayonining ajralmas qismlaridan biri hisoblanadi ning muntazamligi va izchilligi talabalarning faol aqliy mehnat qilishga undaydi ularda mas'uliyat burch diqqat xotirasi o'zini o'zi özün nazorat qilishi baholash ko'nikmalarini rivojlantirishga zamin yaratadi yarat demak biologiyani o'qitishda nazoratning to'liqligiga haqqoniyligiga keng qamrovliligiga muntazamligi va muntazamligi samaradorlikni oshirish orttirishga xizmat qiladi barcha metodlar kabi nazorat va o'z vaoz nazorat metodlarining ta'limiy tarbiyaviy rivojlantiruvchi va talablarga talabalarga tafovutlab ya'ni taqqoslab yondashish kabi funksiyalarni amalga oshirish imkonini beradi bu metodlar guruhiga og'zaki va yozma nazorat laboratoriya va amaliy ish yordamida nazorat o'z o'zini nazorat o'zaro nazorat va testlar yordamida nazorat metodlari misol bo'ladi va quyidagilarni ham shularga kiritiladi talabalarning bilimlarini mantiqiy izchil bayon qilishga o'rgatish nutqni o'stirish talabalarning javobidagi tipik xato xatoliklarni aniqlash va unga barham berishga og'zaki va yozma nazorat metodlari kiradi talabalarning o'quv va amaliy ko'nikmalarini aniqlash o'quv jihozlari va asboblar bilan ishlash ko'nikmalarini aniqlash bajarilgan topshiriqlarning sifatini aniqlash baholash ish mazmuniga bog'liq holda obyektlar va asboblarni to'g'ri tanlash ishni yakunlash va natijasini rasmiylashtirish olingan natijalarning to'g'riligini aniqlashda laboratoriya va amaliy ish yoam yordamida nazorat metodlari o'tkazish o'quv materiallari yuzasidan qisqa reja savollar tuzish asosiy g'oyani ajratish savollarga javoblar topish masalalar yechish va ularni namunaga muvofiq tekshirib ko'rish taqqoslash olingan natijalarning to'g'riligini tekshirishda o'z ız o'zini nazorat qilish metodlari di o'rganilgan mavzu bo'yicha nazorat testlarini tuzish test savollari javoblarning metodik jihatdan to'g'riligi mantiqiy ketma ketligi talabalarning bilim darajasini nazorat qilishning haqqoniyligi keng ko'lamligini aniqlashda o'zaro nazorat daragi yordamida nazorat metodlari o'tkaziladi noan'anaviy darslarni o'tkazishda o'quvchilar faolligini oshirish usullari quyidagilardan iborat darsni yangi materiallarning kiritilishi darsda yangi materiallar kiritilishi o'quvchilarni g'oyaviy jihatdan tarbiyalash vositasi siyosiy tayyorgarlikni ta'minlovchi omillardan biri o'quvchilar ongi va umumiy bilim sayiyasini ko'tarishda muhim rol o'ynaydi o'quvchilarning mustaqil faoliyatini tashkil qilishning quyidagi shakllaridan foydalaniladi difilm namoyish qilish shu asosda hikoya tayyorlash kinofilm namoyish qilish va shu asosda mustaqil insho yozish mavzu asosida mustaqil reja tuzish mustaqil savollar tuzish o'quvchi tomonidan tuzib kelingan savollarni o'quvchilarga tarqatib uning javoblarini darslikdan topish o'tkir zehnlilar mushorasiga tayyorgarlik ko'rish va jarayonda o'quvchi ushbu jarayonda o'quvchilarning mustaqil ishini tashkil etish ma'lum bir mavzu bop qism o'tib bo'lgandan so'ng yozma ish olish raqamli materiallar ustida ishlash jdval grafik diagrammalar tayyorlash badiiy adabiyot va e, badiiy adabiyot va vaqt um, matbuotdan foydalanish mavzu yuzaidan ko'rgazmali qurollar tayyorlash rangli rasm surat slayd usutida mustaqil ishlash <coughs> kabilarni o'z e, ichiga oladi demak e, bundan tashqari e, to'garak ishi va uning mashg'ulotlarida yig'ilgan materiallarni kuzatish natijalarni mustaqil o'rganish tashkil etilgan biologik o'yinlar paytida mustaqil fikrlash ham ushbu metodga kiritiladi mavzu yuzasidan mustaqil savollar tuzishga o'rgatish bu ish quyidagicha tashkil etiladi mavzu tafsilotini bayon qilib bergandan keyin ya'ni mavzuni to'la tushuntirgandan keyin o'quvchilar tushunchasini tekshirish uchun har bir savol yuzasidan ularga kichik kichik savollar beriladi ya'ni har bir mavzuda tushuntirilgan rejadan kelib chiqib kichkina kichkina savollar tuzib beriladi mavzuning hajmiga qarab o'n o'n besh minut ajratib shu muddat ichida tuzilgan savollarga berilgan javoblarni eshitib ball bilan baholaymiz eng yaxshi tuzilgan savollarga esa yuqoriroq ball qo'yiladi o'quvchilar bilimiga rangli kartochkalar bilan ball qo'yib borish ham mumkin bunda sariq ikki zangori uch <coughs> ko'k to'rt qizil esa alo baho ya'ni be baho bilan baholanishi mumkin o'qituvchining qo'lida ana shuto'rt turdagi tür, kartochka o'quvchilarni ök bir necha bor baholash uchun yetarli bo'ladi baholangan ayrim o'quvchilar barchasida ana shunday kartochkalar bir nechta bo'lsa sababi bir o'quvchi ök bir necha marta so'zga chiqadi va har bir javob bergan paytida kartochkalar bilan taqdirlanadi mavzuning dastlabki savollari e'lon qilinganda asosan shunday o'quvchilarga qarata o'qituvchi qani bu haqida sizning fikringiz qanday deb ularni gapirishga undaydi o'quvchi javob bera olmasa sariq kartochka oladi bunday rangli kartochkalar bilan baholash o'quvchilarni fikrlashga majbur qiladi ya'ni sariq kartochka olgan o'quvchi a'lo bahoda olishga harakat qiladi va o'quvchi yuqori ballga erishish uchun tirishib o'zidagi barcha imkoniyatlarni ishga solishga harakat qilishni boshlaydi ularning ortiqcha harakatlariga o'rin qolmaydi ularda o'qituvchi men bilmagan savolni berib qo'yadi degan hayajonlanish bo'lmaydi hamda reyting bali yuqori bo'lgan o'quvchilarga nisbatan e, nafratlanish paydo bo'lishiga o'rin qolmaydi demak jurnal va kundalik baho qo'yishda o'qituvchi o'quvchi kartochkalarini kundalik dafstari ichiga solib qo'yadi o'qituvchi bu kartochkalarni birma bir izohlab jurnal va kundalikka reyting ballini qo'yib boradi qaysi rangdagi kartochka ko'p bo'lsa rangiga qarab uning balli qo'yib boriladi demak bugungi mavzuimiz shulardan iborat edi keyingi mavzuyimizda yanada batafsil tushuntirib o'tamiz hozircha xayr e'tiboringiz uchun rahmat